Assalomu alaykum baliq oshiqlari. Mana bugun yangi joyga keldik. O'sha kelishimiz bilan narigi betda natija qilib qo'ydi akamiz. Odam mana har doimgidek bemalol kelib omad sinab ketaverasizlar. Mana shu yerdan bo'lib turibdi natijalar. Biz ham hozir keldik, hali tashlashga ham uspet qilmadik. Mana akalar, mana krevetga olib keldim yangi joyimizga. Krevetga solib ko'ramiz hozir. Bitta chuvalchang, bitta kurchakka krevetka. Xuddi shu holatda solib ko'ramiz. Xo'sh, mana bismillahirrohmanirrohim. Mana shu tashlaymiz endi. Mana aka natija. Ay, ko'tarib oladi, ko'taring aka, kichkina ekan u. Leska nechi? Ya aka 1.6 da ko'taramiz aka biz ularni. 1.6 da ko'tarib olaman men bunaqa ma'noda. 1.6lar yangi. Akalar, mana men ham bugun tutib olaman ekan. 1.6 da mana. Bular 1 kilolik ko'tarib olaman bunda men. Yo'q, qulluq. Ha. Ruslan aka! Natija matta ekan, ey! Amela kelinglar. Baliq matta ekan, ey, matta ekan deb qo'yim. Kelinglar bu yerga. Eng yomoni shu chekkan paytingizda tortganini. Bo'l ketdi. Bo'l ketdi. Tez sig'arsan, ash tomonga ahmoy tomon. Ha? Men yo'tib olar, mana malla bo'shda o'tiraversan. Hamma yo'q suvda baliq chiqadi. Naskin naxo. Ayrisin. Katta emas ekan, mana shu bir xilda ekan. Standart baliq ekan, hov ekan chiqib ketdi. Oldin akamiz. O'zi ham to'liq rezultat bo'ladi ekanda. Kamerada kelib qolsangiz yugurib o'tib ketasiz ekan bu yerda. Baliq ovlagan Kelganingiz ham esingizdan chiqib qoladi-da. Alo. Aka bu o'zini natijasi mana. Yo'q, meniki emas bu. Yo'q, tog'aniki ekan. Sacho yo'qmi deyman-da. Ha, biz sacho ko'tarib olamiz, biz ko'tarib olamiz bunaqalarni. Rezultat bilan rezultat bo'lib turibdi-da. Yordam berib qo'yinglar. Mashinlarni olish kerak-da buni. Yomon bo'ldi o'zi. Yomon qildi ko'rsin. Yonidagi ham ketdi, yonidagi, yonidagi. Yomon qildi lekin, malades. Taniganlar klasi bosib qo'yasizlar. Assalomu alaykum. Mana akamizni taniganlarga mana ko'rib turibsizlar, bir joydamiz bugun. Hammalaringizga mashaga kelaversa bemalol omad sinab. Iye, nangnu chuvolchagim kattalik qildi. Chuvolchagim kattalik qildi. Hali ketmagan ekandi-da. Yaxshi ketadimi? Ha. Qaytarib tashlayinchi, kelarmikin? Ilashmay qoldi mana shu yerdan. Yonimizdan. Natija yaxshi. Jalaquduq. Ikkinchi marotaba mashinadan chiqib ketdi. Ilmog'im kattada, shuning uchun qo'yib beryapman. Yo, yangi. Yangi. Ikkinchi marotaba. Paftorni yana soldi bitta. To'xtab qoldi. Ha, yuterni. To'xtab qoldi. To'xtab qoldi. Ikki marta chiqib ketdi mana shu dozdan. Sachoylar bormi? Bu yerda yo'q ekan. Bu yerda yo'q ekan. Katta aka, katta ekan mashina olaylik. To'xtab turing, tog'a ketdi. Katta ekan ha mashina. Ha, qo'llo qo'llo. Ket ket demadi-ku. Ha aka. To'xtab turib, haligini qador. Bunday tegma, jilkaga chiqib ketadi. Jilkaga tegma. Aka bekor bu tort oling endi. Ne keldi aka? Ha, yog'siz ekan ha? Yog'sizdan ekan. O'zi jim bo'lib ketdi-da. Sho'x ekan. Katta emas ekan, sho'x ekan. Karib, karib emasmi? Ulug' bo'lsin tog'a. Mayda ekan. Qochib turinglar, men otaveraman. Ya ya to'xtab otaveraman, otaveraman, taqavering. Ya olmay qo'ying. Ha, olmay qo'ying, otaveraman. Yog'li ekanda. Ha, yog'li ekanda, yo'q, shuning uchun. 16 emas. Yog'li baliq ekanda, yog'li ekanda, mana shu. Yo'q, yog'li ekan, mana shu men yoqmaydi menga yog'li baliq. Yo'q, yo'q. Yog'li, yog'lilik uchun olmadim. O'tmay qoldi bu ham. Ha, bila yana shundan ekan. Ne, sizga. Millat. Shu qarmoq bitta quvog'i, narigidan ertalab kelyapti shekilli. Ha, o'zimniki. Shuta baliq yaxshi o'xshadi aka, olingchi. Boyagida semiz semizdan emasmi? Yo'q, yo'q, bu yangi kelgandan. Yangi kelganmi? Ha. Hamma katta emas bu. Yaxshi ekan. Olingchi maqa. Hozir o'zim bir o'qitib qo'yayinchi buni. Ha, qolar, orqaga. Yun to'kilyapti. Ya, bismillah, yaxshi ekan. Qo'lda. Ikkita da bu. Yangi kelganlar mana. Yo'qsizdan. Ha, ilmoq yeyapti o'rdaklar. Ikkita o'rdak bir-biriga teggan ikkita ilmoqni shunday yeyapti. Voy, ikkita jo'jasi yurardi demaylarmi? Nari betdan jon bir-biriga ilashib qolibdi. Tegdi. Bittasidan chiqardik, bittasidan chiqmadi. Endi bittalarni bo'ynini uzadi. O, qarmoqsiznikimi? Yo'q, yo'q. U yaxshi emas ekanda. Semiz, yog'li ekanda, shuni chiqarib yubordim uni. Kelaveringlar, shu oringlar. 14 ta dedingiz-a? Nima qilib 14 ta ushlabdi. Simidan olaman. Dobbik.